O'zim shirin bolajonim, seni kelishingni judayam kutibman. Hali dunyoga kelganingda mana shu papkalarni taqasan. Sen adajoning bilan rosayam kutibmiz. Voy, tushunmadim. Ma 15 pochka pampers olgandim. Undas qayerga ketdi? Uyimizda o'g'ri bormi? Oyjon, nima qivos? Hay, kirin. Mana smart baby pampersizchi. Oy, bolalarga emas, qariyalarga ham juda yaxshi narsa ekan. Oyjonning huzuri. Vohli, abisa bo'lar ekan.